bugun 4 fevral 23 uchinchi yil ayni paytda limonlarimizni holatini ko'rgani keldik oldingi videolarda aytgandik biz o'tgan yili limon ekuvdik mana bu katta issiqxonamizga qish paytida bu issiqxonamizni isitmadik ichida isitish tizimi ham yo'q pechkalari ham yo'q uni o'rniga mana bu tepasidan termiz qilib agro tolarni yopuvdik yonidan esa mana bu shaklda termis plyonka osib chiqilgan edi ichki tarafidan sovuq paytda mana shu termislar kamida 3 gradus sovuqni ushlaydi tepadagi bu aro tola ham yopilgani ham u ham 3-4 gradus sovuqni ushlaydi to'liq yoni va tepasi termis qilinsa 5-6 gradus sovuqdan qo'rqmasa bo'ladi ayniqsa qisqa muddatda faqat bu yilgi qishda 20 darajadan sovuq bo'lgani uchun limonlarimiz sovuurib ketdi agar bargini sovurgan bo'lsa shoxlardan yangi barg chiqadi bahorda agar shoxlarni ham urib ketgan bo'lsa unda faqat ildizidan yangi shox chiqarishiga to'g'ri keladi bizni holatimizda faqat bargini sovurgandak tuyulyapti biroq shoxlarni ham urib ketgan bo'lishi mumkin buni endi ekin ko'klagandan keyin kunlar issiganda bilamiz siz nima deb o'ylaysiz bizni limonlarimizni faqat barglarini ki, sovurdimikan yoki shoxlari ham ketdimikan shu o'rinda aytib o'tish kerakki men bilganim limonlar minus besh darajagacha sovuqni ko'taradi